Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu video lavhamizda sizlarga atirgulning bir nechta foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Aytishlaricha qadimda Misr malikalari atirgulni suvga solib, iliq holida badanlarini chayib yurishgan ekan. Balki shuning uchun ham ularning yuzlari tiniq bo'lgan. Keling, eng yaxshisi atirgulning foydalari haqida qisqacha izoh berib o'tamiz. 1. Atirgulning asal bilan tayyorlangan gul murabbosi me'da susayishining oldini oladi. Ovqat hazm bo'lishida samarali dorivor hisoblanadi. 2. Dorivor gul barglarini qaynatib, siqib tashlamasdan shishlarga bog'lansa, ularni qaytaradi. U yana saramasning tuzalishiga yordam beradi. 3. Atirgul va uzum sharbati qaynatilib, milklarga surtilsa, ularning mustahkamligi oshadi. Shu bilan birga quloq og'rig'iga qo'llansa ham yaxshi samara beradi. Shirasini ko'ziga tomizsa kishi, qovoqdan ketadi mijjalar shishi, boshingdan ketadi boshing og'rishi, boshingga bog'lasang yangisin agar. Sharq xalqlari tabobatida atirgul qadim zamonlardan keng miqyosda qo'llanib kelingan. Bu o'simlikning gul bargidan tayyorlangan murabbo va gul qanddan ham ko'plab dardlarga shifo sifatida foydalaniladi. Jumladan, oftob urishi, darmonsizlik, surunkali va o'tkir yo'tal kabi kasalliklarda qon shifoligi isbotlangan. Keyingi paytlarda zamonaviy tibbiyotda ham atirgul moyining shifobaxsh xususiyatlari keng ko'lamda o'rganildi. Uning o'pka yallig'lanishi, shamollash bilan bog'liq xastaliklarga yaxshi samara berishi aniqlandi. Bundan tashqari, u shilliq pardalarni tashqi ta'sirdan, bronx mushaklarini spazm, ya'ni bo'g'ilishdan ham saqlaydi. Atirgulning sharbatda yurak o'ynashi hamda ko'ngil aynishini butkul qoldiradi. Men buni o'zim sinovdan o'tkazganman, deydi shifokor. Atirgulni olib, qaynagan suvga solib, iliq bo'lgach yuzingizni yuvib ko'rsangiz, natijasi sizni albatta qoniqtiradi. Hozircha shular, kanalimizni kuzating. Hayron o'z kanali faqat siz uchun. E'tiboringiz uchun rahmat.